zarbalar borasida 2-1. Umumiy zarbalar borasida Qizilqumda ham 2 ta bo'ldi. Menimcha har ikkisi noaniq chiqdi. Bittasida G'ofurov xalaqit qilgan epizod. Hozir yaxshi imkoniyat, zarba, darvozabon qaytardi va keyingi zarba hisob ochilmoqda. Gol. Dastlab Alisher Odilov zarba yo'llaganda, uning zarba Farhod Rahmatov. Mana takroran vaziyatni kuzatamiz. Ofsaydda emas edi Odilov. Shu bilan Alisher Odilovga yana uzatma amalga oshirildi. Jarima maydonchasi ichida variantlar bor. Ibrohim Halal. Yana Ibrohim Halalning o'ziga to'p qaytarildimi? Yo'q. Alisher Odilov. Iskandarov. Yana Jamshid. Yaxshi zo'r uzatma. Odilov zarba. Xavfli. Oho, assist. Alisher Odilovdan assist. Gol esa Marushich tomonidan kiritildi. Va bu yerda jamoa Jahon chempionatiga yo'l olayotgan terma jamoamiz chog'iga chiqib olish kerak. Shunga harakat qilyapti. Endi boshqa futbolchilarda ham imkoniyat bor, ammo Odilov rostdan Cannavaroning e'tiboriga bejiz tushgan yo'q. Mana bu pasga e'tibor bering. Birinchisi ham chiroyli chiqdi, ikkinchisi ham zo'r chiqdi. Peritsa bo'ladimi, Marushich bo'ladimi?